Aka ser qancha bo'ldi? O'zimi? Bozmi? Boz 7 million so'm qildi mana sigirimiz. Beshinchi balasi. On million so'm ekan balasi irg'achi ekan mana. Balasir qachi. On bilan bo'lsa berar ekan. Aka sir qancha bo'ldi? Jiyishlari zo'rmi? Daqiq qoldi-a, 6 million 700 so'rayapti. Biz o'xshicha. Biz o'xshicha 6 million 700 so'rayapti. Qochganmi? Bo'z. 2 litr ekan. 2 litrdan suti bor ekan mana. Biz o'xshicha ekan. Nachi. Mana surakchi. Ko'rdim. 2-chi buzoq. 2-chi buzoq ekan. 5 million 200. 6 million 700 baxt qo'yayotgan ekan mana. Ochoylik bolasi ham bor. Aka, sen qancha bo'ldi bu? 62. 6 million 200. Bolasi erkak mirg'achimi? Erkak. Bolasi erkak, 6 million 200. Bolasi erkak. 6 million 200. 3 litr beradi. Bir kunda 3 litr suti bor. Hamog'i bor. Hamog'i qarab ekan mana. 1,5 million 200. Aka nechi bo'lyapti bu? 5,5 million so'm. Bolasi erkak, 5,5 million so'm bo'layotgan ekan. 1,5 ko'rami o'rni mablag'? 5,5. Bu ser qancha bo'lyapti? Ser qancha bo'lyapti? 3 million 200. O'zi va balasi yo'qmi? O'zi 3 million 200 ming so'm bo'layotgan ekan mana. Sari ser. 3 million 200. Assalomu alaykum, Sirojiddin. 8 million so'm. Balasi erkak mirg'achimi? Balasi irg'achi. 8 million 200 balasi irg'achi ekan mana. Bir kunda qancha suti bor? To'g'risini ayting. 2 litrdan 4 litr suti bor ekan mana. 3,5 million so'mdan. Har biri. 3,5 milliondan. 6 million so'm deyapsiz mana. Altı million so'm. Mana katta sir ekan do'stlar, hozir narxini so'raymiz. Aka, qancha bo'lyapti bu? 7,5 qildi, 10 million. 7,5 million so'm savdosi bo'libdi, 10 million so'm degan ekan. Balasi erkak mirg'achimi? Bolasi irg'achi ekan mana. Bolasi irg'achi, 7,5 million so'm savdo bo'libdi, 10 million so'm degan ekan mana. 7 million so'm. Savdo qilyapti 7 million. 7 million so'm savdo qilyapti. O'zi dedingiz qancha? Dedimiz baland-da. Dedingiz qancha mayli? Bolasi erkak mirg'achimi? Bolasi irg'achi mana. Aka, nechi pul bo'lyapti? 4 million so'm. Mana 4 million so'm bo'layotgan ekan mana shu. Suti bormi yo'qmi? Aka, suti bormi yo'qmi? Suti bor ekan, 4 million so'm deyotgan ekan mana. 5 million so'm. Har biri. No, ikkoyim sizdanmi? Ha, mana shuni o'zi 5 million so'm. 5 million so'm. Aka, qancha bo'lyapti? 6,5 million. 6,5 million so'm. Balasi erkak mirg'achimi? Erkak. Balasi erkak, 6,5 million so'm.
Aka bu necha pul bo'layapti? 2.5 ham bo'layapti. 6 ham so'rayapti. 5.5 ham, 6 ham so'rayapti. Bolasi erkakmi, qachmi? Bolasi erkak. Bolasi ekan. Bolasi erkak ekan. Bir kunda qancha suti bor? Ko'p bor. Bir kunda 2-3 litr suti bor ekan. 7 million so'm. Bolasi erkakmi, qachmi? Bolasi erkak. 7 million so'm bo'lar ekan aka. Baraka deyapti mana. Aka bu qancha bo'layapti? 9 million so'm. Bolasi erkakmi, qachmi? Erkak. Bolasi erkak. 9 million so'm bo'lar ekan aka mana. 7 million. Bir kunda qancha suti bor aka? 4 litr. 4 litr suti bor bir kunda mana. Maaşlarımız 7.550.000 so'm bo'layotgan ekan mana. Balantraka chiq, balantraka. Endi boramda. Bolasi erkakmi, qachmi? Bolasi qachi 7.550.000 so'm bo'layotgan ekan mana. Nasir. Aka necha pul bo'lyapti? 50 ga. 50 ga aka? 5.200.000 so'm bo'layotgan ekan mana. Bolasi erkakmi, qachmi? Bolasi erkak. Beş milyon iki yüz müyüz? Sakkızıncı mı, dokuzıncı balası eken bana. Karra seyir eken. Aka, kança bu laf seyiriz? 7 milyon. 7 milyon sum. Balası erkekler kaçı mı? Balası kaçı, 7 milyon sum dekken eken bana. Bu ne çoğulu yaptı mı? Bunu seçim bulu yaptı. 7 milyon sum. Arada seyir 7 milyon sum bulu yakın eken. Bolası erkek mi kaçı mı? Bolası erkek. 8 yarım. 8 yarım bulu. Bolası kaçı bana. 8 yarım milyon sum bulu yakın eken. Nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Bir kunda qancha suti bor? Bir kunda qancha suti bor? Bir kunda 3 litrda. 3 litrda 6 litr suti bor ekan mana. Bolasi qancha? Necha pul so'rayapsan aka? Necha pul bo'ladi? 6.900.000 so'm savdo bo'layotgan ekan. Bolasi erkakmi, qachmi ekan? Erkak. Bolasi erkak. 6.900.000. 6.900.000. Bolasi erkak. 8 million so'm shu olasi yermiz. Bolasi erkakmi, qachmi? Bolasi erkak 8 million so'm bo'layotgan ekan. Nechinchi bolasi aka? 3. 3-chi bolasi ekan. 8 million so'm bolasi erkak. 3-chi bolasi. 7.5 million so'm mana. Bolasi erkak marg'ochimi? Bolasi erkak, mayinasi 7.5 million so'm bo'layotgan ekan. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi mana. Bolasi erkak, birinchi bolasi. Nima? Bu qancha bo'lyapti bu? 8 million so'm. Bolasi erkakmi, qachmi? Bolasi erkak 8 million so'm bo'layotgan ekan mana. Nechinchi bolasi? 4-chi bolasi ekan mana. 8 million. Aka, buchi bu qancha bo'lyapti? O'zingiz nech pul deyapsiz? Baham qo'yganingizmi?
Aka necha urilyapti? 8 million. Bolasi erkakmi, qachimi? Bolasi erkak. Nechinchi balasi? Birinchi balasi 8 million so'm bo'layotgan ekan mana. Sakkiz million bolasi erkak. Birinchi balasi ekan mana. Bu necha bo'lyaptimi? Necha pul bo'lyapti? 8 million. 8 million, 8 million 500 ming so'm bo'layotgan ekan. Bolasi erkakmi, qachimi? Bolasi erkak. Nechinchi balasi? 4-chi balasi ekan. Aka sayrlar qanchadan bo'ldi? Aka necha bo'lyapti bu? 7 million 600. Bolasi erkakmi, qachimi? Bolasi qachi? 7 million 600 ming so'm. Aka necha pul savdo bo'lyapti? Qancha? 7 million so'm. Bolasi erkakmi, qachimi? Nechinchi balasi? 4-chi balasi ekan. Yarim million so'm. Bolasi erkakmi, qachimi? Bolasi qachi? Nechinchi balasi? 4-chi balasi ekan. Bir kunda qancha suti bor? 5 litrgacha suti bor mana. 8,5 million so'm. Bolasi erkakmi, qachimi? Bolasi erkak. Nechinchi balasi? Necha? 2-chi balasi ekan mana. Aka necha bo'lyapsiz? 7,5 million. Bolasi erkakmi, qachimi? Bolasi qachi? 7,5 million so'm. 7,5 so'rayapti. Katta ko'rsatdim. 7,5 million so'm so'rayotgan ekanman.